Diplomatiya bu devor emas, ko'prik qurish san'atidir. Assalomu alaykum. O'zbekiston diplomatiyasiga oid xabarlar bilan ko'rsatuvimiz efirda. Tashqi ishlar vazirligi, shuningdek, xorijdagi diplomatik vakolatxonalarimizning mazkur haftadagi faoliyatiga to'xtalamiz. Mavsumning muhim voqealaridan biri Parijda bo'lib o'tayotgan Olimpiya o'yinlarida dzyudo bo'yicha chempionlikni qo'lga kiritgan Diyora Keldiyorovaning g'alabasi 16 yil deganda o'zbekistonlik ayol sportchini yana Olimp shohsupasiga olib chiqdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Olimpiya terma jamoamizga birinchi oltin medalni keltirgan Diyora Keldiyorova bilan telefon orqali muloqot qildi. Mamlakatimiz yetakchisi sportchi qizimizni tarixiy g'alaba bilan qizg'in tabriklab ota-onasi va murabbiylariga minnatdorlik bildirgandi. 31 iyul kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov Toshkentda qisqa to'xtab o'tgan Italiya vazirlar kengashi raisi Giorgia Meloni bilan uchrashdi. Tomonlar O'zbekiston-Italiya strategik sheriklik aloqalari kun tartibi xususida fikr almashib, o'zaro hamkorlik jadal sur'atlarda rivojlanayotganini qayd etishdi. Shanxay hamkorlik tashkiloti mintaqaviy aksilterror tuzilmasi ijroiya qo'mitasining Toshkent shahridagi qarorgohida Belarus Respublikasi davlat bayrog'ini ko'tarishga bag'ishlangan marosim bo'lib o'tdi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, Belarus tashkilotda 2015-yilda kuzatuvchi maqomini olgan va ushbu davlatning a'zo mamlakatlar qatoriga rasman kirishi haqidagi qaror tashkilotning joriy yilda Qozog'istonda bo'lib o'tgan 24-chi sammitida qabul qilingandi. Dasturimizni xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga oid xabarlar bilan davom ettiramiz. O'zbekiston elchisi Baxtiyor Ibragimov Slovakiya avtomobilda tashuvchilar uyushmasi prezidenti Pavel Pishtianskiy bilan uchrashuv o'tkazdi. Unda O'zbekiston Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi va uyushma o'rtasida hamkorlikni yo'lga qo'yish, Slovakiyada bo'lib o'tadigan avtomobil transporti bo'yicha xalqaro tadbirlarda mamlakatimiz delegatsiyasi ishtirokini ishlab chiqishga kelishib olindi. Istanbul shahrida mamlakatimiz bosh konsulxonasi tomonidan Rocket Uzbekistan kompaniyasi va Turkiya sayyohlik agentliklari assotsiatsiyasi bilan birgalikda O'zbekiston sayyohlik salohiyatiga bag'ishlangan taqdimot tadbiri bo'lib o'tdi. Yig'ilganlar Samarqand shahrining sayyohlik salohiyati, xususan davlatimiz rahbari tashabbusi bilan bunyod etilgan Silk Road Samarqand turistik markazi imkoniyatlari bilan tanishdilar. O'zbekistonning Buyuk Britaniyadagi elchixonasi xodimlari ushbu davlatning Hampshire grafligidagi Farnborough aerodromi hududida tashkil etilgan aviatsiya va kosmik sanoat xalqaro ko'rgazmasida ishtirok etishdi. Tadbir doirasida uchrashuvlar o'tkazildi va hamkorlik o'rnatish bo'yicha kelishuvlarga erishildi. Hindiston poytaxtidagi Humoyun Mirzo maqbarasi huzurida Boburiylar tarixiga bag'ishlangan Butunjahon merosi muzeyi tashkil etildi. Unda Dehlida akkreditatsiyadan o'tgan diplomatik korpus, jumladan O'zbekiston elchixonasi vakillari ishtirok etdi. Malayziyaning Malakka shahrida bo'lib o'tgan xalqaro ziyorat turizmi va mahsulotlari savdosi ko'rgazmasida O'zbekistonning ushbu davlatdagi elchixonasi tomonidan mamlakatimiz milliy stendi tashkil qilindi. Shuningdek, yurtimiz ziyorat turizmiga bag'ishlangan taqdimotlar o'tkazildi. O'zbekiston elchixonasi ko'magida Kuwaitning Al Salam Media Company Project Development Consultant kompaniyasi vakili Jamol Abdulla Ad-Duayjning Samarqand viloyatiga ishchi safari tashkil etildi. Mamlakatimiz elchixonasi ko'magida Polshadagi O'zbekistonlik tadbirkorlar uyushmasi a'zolari bilan uchrashuv tashkil etildi. Muloqot davomida O'zbekistondan ushbu davlatga to'qimachilik, qishloq xo'jaligi, oziq-ovqat va mis mahsulotlarining eksportini yanada oshirish istiqbollariga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston bosh konsuli Yusuf Kabuljanov Primorsk o'lkasi inson huquqlari bo'yicha vakili Yuriy Melnikov va Rossiya ichki ishlar vazirligining o'lka bo'yicha rahbariyati bilan uchrashuvlar o'tkazdi. O'zbekiston fuqarolari huquqlari buzilishining oldini olish maqsadida tegishli organlarda tushuntirish va profilaktika ishlarini olib borish, shuningdek bu borada targ'ibot tadbirlarini muntazam o'tkazish bo'yicha kelishuvga erishildi. Yurtimiz hayotining turli jabhalarga oid o'zgarish va yangiliklar xorijiy ommaviy axborot vositalari tomonidan keng yoritib kelinmoqda. Ularning ba'zilarining nomlarini qayd etib o'tamiz.
Parij 2024 yozgi olimpiya o'yinlarida O'zbekiston terma jamoasiga ilk oltin medalni olib bergan hamyurtimiz Diyora Keldiyorova g'alabasi haqida Fransiyaning Le Figaro, La Gazette As portali, Germaniyaning Deutsche Welle radiosi, Rossiyaning Sovetskiy sport gazetasi va Arte telekanali hamda Yaponiyaning NHK, Asahi va Fuji telekanallari, Yomiuri, Kyoda, Nikkei, Sankei, Yahoo, Japan Times, Japan News singari gazetalari keng yoritdi. Bu quvonchli natija haqida shuningdek Singapur kurash federatsiyasi vitse-prezidenti Xosi Son Dunyo axborot agentligi uchun intervyusida o'z fikrlarini bildirdi. Ta'kidlash kerakki, final yo'lida hamyurtingiz jahonning eng kuchli raqiblarini mos ravishda mag'lub etdi. Chempionni birinchilardan bo'lib O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tabriklagani va uning g'alabasini tarixiy deb atagani bejiz emas. O'zbekiston mamlakat yetakchisi rahnamoligida jahon sportida yanada ko'plab g'alabalarni qo'lga kiritishiga ishonaman. Shu bilan birga Tokio 2020 olimpiadasi vaqtida dzyudo bo'yicha O'zbekiston terma jamoasiga mezbonlik qilgan Maizuru shahri meri Akitsuka Moda chempion Keldiyorovaga tabrik maktubi yo'lladi. Bundan tashqari, joriy yil 27-oktyabrda bo'lib o'tadigan O'zbekiston Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Xalq deputatlari kengashlariga saylovlari haqida ham qator xorijiy ommaviy axborot vositalarida turli xabar va maqolalar e'lon qilindi. Pokistonning Associated Press of Pakistan axborot agentligi, Pakistan Today, Islamabad Post, Daily Spokesman, Pakistan in the World va The Diplomatic Insight jurnallari, Tojikistonning Avesta axborot agentligi, Misrning Sada al-Balad axborot agentliklari, Shvetsiyaning Kava Media axborot agentligi, Xitoyning Xinhua axborot agentligi, Kitay, Lukwe va Presse jurnallari, Avstriyaning Society jurnali, Malayziyaning Bernama axborot agentligi, Vengriyaning Daily News Hungary elektron nashri hamda Yevropa geosiyosiy forumi portali shular jumlasidandir. Bu bizning mazkur haftadagi sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.